Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Lonkingga 2026 yilgi yangi partiyasi bizga yetib keldi. Sizga kerak bo'lgan eng kichigidan tortib eng kuchli, qudratlisigacha bo'lgan hamma texnikadan olib kelib qo'ydik. Ishni ixcham va chaqqon LG 833 H hamda SDM 936 modellardan boshlaymiz. Bor joylarda ishlash uchun eng qulay tanlov. Ko'pchilikning sevimlisi SDM 835 H, har qanday ishga mos keladigan universal yuklagich. 5 tonnalik SDM 853 H, yuqori quvvat va yonilg'i tejamkorligining ideal balansi. SDM 855 H va SDM 856 H, bizning flagmanlar 855 va 856 seriyalar. Kuchaytirilgan rama, joystik boshqaruvi va kabinada maksimal qulaylik. Va afsonaviy ZL 50 HC, eng og'ir sharoitlarda yillar davomida sinalgan haqiqiy mehnatkash. Ko'rib turgan barcha texnikangiz hujjatlari bilan tayyor, hoziroq olib chiqib ketishingizga tayyor holatda turibdi. Ulgurib qoling, texnikalarimiz soni cheklangan. Agar sizga shu texnikalarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, izohlarda narx so'zini yozib qoldiring va biz albatta sizga aloqaga chiqamiz.